Sharob harom, lekin holat dor kimga hadi qachon kim bilan qancha shuni shubhasiz darbor. Qoidalarga rioya qil aka anglab ol aqlli uchun sharob. Yorqin bozor, erkak yaxshilikdan olib kosaga quyar edim yarim piyola ertangi kunim olib kelar bilmayman. Sallani sotaman ustimdagi choy sab ham bor. Axir ular osmondan tushmagan insonlarning hunari xolos. Gunohdan qo'rqib tan berganlar unut. Ko'milingni ol taqdir bilan yasha o'tir. Qon bilan to'lg'an piyola to'lmay turib sharob bilan to'ldir. Quvonchni ichib yut. Meni jamatga cho'laydilar lekin yulduzlardan emas. Men esa deyman ovli do'zax bilan meni siylasin bas. Uzun tolidan suyuqlik bu qalb dardini davolab shishir yonqil. Qirol tojini bu katastrof banini ham sotaman. Bir qo'shin qancholi piyola uchun beraman. Dunyo yolg'on sharob esang yorqin kalit. Yulduzlar yomg'iri sharobning tiniq bulutlari. Gunohdan qo'rqib qon berganlar unut. Ko'milingni ol taqdir bilan yasha o'tir. Qon bilan to'lg'an piyola to'lmay turib sharob bilan to'ldi. Quvonchni ichib yut erkak. Qizil sharob qimmat gavhar. Oqim tushadi sharob mening qo'shig'imga hamroh. Kristallar chavg'on sharob yondi. O'zimning ko'z yoshlari daryo kabi oqdi. Shariat qatti lekin men qo'rqmayman. Ayo sharobda hayot yolg'on hech qachon yashamaydi erkak. Man qilinganmi achchiqmi bu nima qiziq erkak. Yurakka harom bo'lsa demak berilgan haqiqat. Sharobsiz do'st ham yo'q, sevgi ham yo'q. Qolsa to'kilsin kunlaringni yoritsin. Go'sht loydan bo'lib qaytguncha, ko'proq quying tubiga yetguncha. Gunohdan qo'rqib tan berganlar unut. Ko'miringni ol taqdir bilan yasha o'tir. Qon bilan to'lg'an piyola to'lmay turib sharob bilan to'ldi. Quvonchni ichib yut. Sharob ruhni davolaydi, qayg'ulardan qutqaradi. Tashvishlarni olib ketadi, nur bag'ishlaydi. Bu suyuqlikdan qo'rqma, sen bu yerda tinchlik top. Jasorat qilanish taqdirni tortib olma. Qilsa sharob uchun beraman hammasini. Donolik va kitoblar yo'l chetida qolsin. Sharobli kunlarning baxmalida topaman orom. Sharobning musiqasi mening haqiqiy uyim. Gunohdan qo'rqib pand berganlar unut. Ko'milingni ol taqdir bilan yasha o'tir. Qon bilan to'lg'an piyola to'lmay turib sharob bilan to'ldi. Quvonchni ichib yut. Sharob ish aka quvonchda yashab qol. Chang chalsin taqdirga qarshi. Xafagarchilikni nurga almashdi. Quvonchni qo'lga ol yo'lingni bilish. Hech kimga nasib bo'lmagan bu paytda. Sharob ishegularida hayot bor ekan. Do'stlar bilan kun hayot issiq bo'lsin. Bir lahza yashaymiz ikkinchisi berilmaydi ekan. Sharob abadiylik bizga bergan huzuru rohat.